Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari, sizlarni yana bir yangi vlogimda ko'rib turganimdan xursandman. Hammaga xayrli kun. Mana biz ham musofirlikdagi yana bir xayrli kunimizni boshlab oldik. Bizda havo mana shunday o'zgaruvchan havo 2 kundan beri. Mana soya joylarda qor, ora-orada qorlar tushib turibdi. Yana bir pastdan so'ng osmonda bulut bo'lib qor yog'ib qolishi ham mumkin, lekin juda yoqimli havo. Bugun 9-may, xotira va qadrlash kuni. Yaqinlarimizni borida qadriga yetaylik. O'tgan yaqinlarimizni joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Shular qatori dadajonimni ham joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Jannatlarda birga uchrashish nasib qilsin. Mana bu tarafta qo'shnimiz o'tin qilyapti. Bu kishi Misha buva, yoshlari 70dan oshgan. 2 kunda mana shuncha o'tin qilib tashladi. Mashalloh. Bu kishini onalari ham bor. Onasi 90dan oshgan. Hovlisida ekinlar qilib yuradi. Juda chaqqon momoy. Bizga ham mana shunday yoshlarga kirib, farzandlar, nevaralar ardog'ida yurish nasib qilsin. Mana bu bochkaga suv to'ldirib qo'yamiz. Suv turib, biroz iliq holiga keladi. To'g'ridan to'g'ri quysak, suv yaxtaylik qiladi. Mana hozir parnegimizni ichki harorati 20 gradusni ko'rsatyapti. Hali pomidor bodringga yaxtaylik qiladi. Kunlar isigandan so'ng pomidor bodring ekishni boshlaymiz. Qizlar, mana bu baliqqa qaranglar, boyadan beri menga nimadir deyapti. De oltin baliqchimi, tilaklaringni deyaptimi, xullas tushunmayapman. Qizlar, qaranglar, yana qor yog'ishni boshladi. Juda chiroyli manzara. Bizda 2 kundan beri mana shunday havo. Bir qor yog'adi, yana quyosh chiqadi, yana yog'adi. Lekin juda yoqimli.